Instagram'da oturup 1-2 saat vaxt sarflab pul topishni yoki daromadingizni oshirmoqchi bo'lganlar diqqatiga. Kafolat beraman, bergan bilimlarim orqali siz bu natijaga erishasiz. Faqat amalda qo'llasangiz bas. Agar qo'llamasangiz, Elon Musk bilan Steve Jobs tirilib kelib aytsa ham, maslahat bersa ham befoyda. Assalomu alaykum. Ismim Rahmatulloh, SMM menejeri va targetologman. 1,5 yildan buyon marketing bo'yicha o'qib o'rganib, hozirgacha kerakli va qimmatli kurslarni sotib olib, o'qib o'rganishda izlanishdamiz. Chunki zamon tez rivojlanmoqda, kuniga yangi bilim, yangi innovatsiyalar, texnologiyalar chiqarilmoqda. Ko'p gapirib o'tirmayman, ya'ni o'zim uchun yangi challenge bir boshlayapman. Muvaffaqiyatli 60 kun, ya'ni 2 oy davom etadi. Bu oy ichida men yana ham ko'proq yangi bilimlar, yangi natijalar va maqsadlarimga sizlar bilan inshaalloh erishmoqchiman. Va o'zimga o'zim va'da berdim, inshaalloh qat'iyatli va izlanuvchan bo'lishga. Hayotda bir ajoyib bir qoidasi bor, bersang olasan, o'rgatsang o'rganasan va bilimingni yanada mustahkamlaysan. Shu qoidaga amal qilamiz inshaalloh. Meni sahifamda nima sababdan kuzatishingiz kerak? Birinchi sabab, inshaalloh har kuni yangi bilim, yangi informatsiyalarni ulashib boramiz sohamiz bo'yicha. Ikkinchi sabab, SMM bo'yicha eng kerakli hamma ham aytavermaydigan ma'lumotlarni berib boraman. Shuning sabab ADS menejeri, ya'ni target orqali o'z mahsulotingizni yoki xizmat turingizni internet orqali yangi maqsadli auditoriyaga, bo'lajak mijozlaringizga yo'naltirishni eng kerakli qismlarini yoritib boraman. Bularni o'zi katta mavzular hisoblanadi, ya'ni o'quv markazlarida yaxshigina summaga sotishadi. To'rtinchi sabab veb-sayt yaratish va u orqali siz nimalarga ega bo'lishingiz mumkin, nima foydasi bor. Beshinchi sabab va oxirgi sabab copywriting, sotuvchi maqolalar, postlar uchun tekstlar yozish orqali pul ishlash. O'lmaydigan sohalardan bittasi. Hozircha qisqasi shunaqa gaplar, aziz do'stlar, ushbu sahifamizda ma'lumotlarni soddaroq tilda tushuntirishga harakat qilaman. Meni kuzatishda davom eting, videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab qo'yishni unutmang. Qaytgancha, kelgusi videolarimiz qaysi mavzularda bo'lsin, izohlarda yozib qoldiring va shu bo'yicha ma'lumotlarni berishda davom etamiz. Rahmat, salomat bo'ling.